Mana hozir Belgiyada magazinga ketyapman. Yevropa. Belgiyada. Hozir videoni yoqqanim. Mana Yevropa xalqi yana elektr mototsikl, velosiped, elektr haydamasligiga ular ishxonada ham, ko'chada ham oddiy, mana bu yerda ham velosiped nimalar turibdi. Yurishini yaxshi ko'radi bular. Ishga ham velosipedda keladi ko'pchiligi. Hozir buni isboti, mana videoni yoqqanim. Ag'dan ham, bag'dan ham. Mana yana bittasi. Tinmasdan velosipedda qatnaydi bular ishga. Kelishi ham, ketishi ham shu. Voy, charchadim. Elektr velosiped olib olay, elektr samokat olib olay. Charchayapman, uxlayapman, uxlayapman deyish yo'q. O'zini sog'lig'ini biladi-da. Sog'lig'ini qadriga yetadi. Mana chiroyli.